Assalomu alaykum azizlar, qadrli ishtirokchilar va shahrimiz mehmonlari. Sizlarni 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni bayram munosabati bilan Ishtixon tuman istirohat bog'ida kech soat 19:00 da jonli ijro sohibi Feruzbek Qurbonov boshchiligidagi bir guruh san'atkorlarimiz shou dasturini siz azizlarimizning e'tiboriga taqdim etadi. Albatta, konsert dasturimizga barcha yurtdoshlarimiz, ishtixonliklar va shahrimiz mehmonlarini, mana shu konsert dasturimizda eng aziz mehmoni bo'lishini istab qolamiz. Konsertimiz ochiq osmon ostida mutlaqo bepul bo'lib o'tadi. Qolaversa o'zingiz uchun madaniy hordiq olib ketasiz degan umiddamiz. Barchani kech soat 19:00 da Ishtixon tuman istirohat bog'ining markazida kutib qolamiz. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli ishtixonliklar, kayfiyati yaxshimi? Balaroq, yaxshi o'xshamayapti-ku. Ovqat yedinglarmi? Balaroq, kayfiyati yaxshimi?
Barchalarga xayrli oqshom. Rishtixon tumani Sirohat bog'ida bugun 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni bilan barcha farzandlarimizni bayram bilan tabriklaymiz. Ota-onalarimizga ham xush kelibsizlar. Bugun Rishtixon Sirohat bog'ida markazda Rishtixon tumani madaniyat va turizm bo'limi hamkorligida ajoyib show gala konserti bo'lib o'tadi. Ve o'ylaymanki uzoqda bizani eshitayotganlar yaqinroq kelib, qo'llab-quvvatlab bugun jonli ijro, professional sozandalar, san'atkorlar, ajoyib ohanglar, raqsinkor kuynovlar show dasturlari, ajoyib musobaqalar bo'lib o'tadi. Hammasi sizlarni kayfiyatingizni ko'tarish uchun, bayramona kayfiyat ulash uchun. Konsertni boshlashga tayyormisizlar? Eshitilmayapti-da, biz zo'radan odamlarni yig'inglar tezroq. Tayyormisizlar? Bo'lmasa, men hozir 3 dan orqaga qarab saniyman. 3, 2, 1 deyman, chiroyli qarta kalib berasizlar, maylimi? Tayyormisizlar? Saniymizmi? 3, 2, 1! Rahmat! Hozir men hurmat va ehtirom bilan sahnaga Rishtixon farzandi o'zining chiroyli ijodi bilan, kuylari bilan, ohanglari bilan, serqira ijodlari bilan elimiz, xalqimiz nazariga tushib bugun butun respublikaga tanilib borayotgan minglab muxlislarni millionlarga oshirib borayotgan xushovoz xonanda, ajoyib san'atkor ustozimiz Ferozbek Qurbonov sizlar uchun bitta chiroyli qarsaklar bo'ladi. Show konsert bo'ladi. Marhamat. Marhamat. Shu yerga yig'ilgan aziz yurtdoshlar, ishtonliklar, aziz bolajonlarimiz, hammani bayram bilan tabriklaymiz chin yurakdan mana shu guruhimiz nomidan. Hammaga ko'taring kayfiyat, chiroyli qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Talablarga binoan maqsadlarimiz. Seni ko'rsam adab bo'laman. Ya
gaplashib o'tirsam, termulib o'tirsam, yonginangda oshig'ing bo'lar, yoyilib o'tirsam. Tabibim, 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 erkalatib duysan habibim. Tabibim, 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 ishqingda mana dor bo'laman. Termulib o'tirsam, yonginangda oshig'ing yoyilib o'tirsam. Tabibim, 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 erkalatib duysan habibim. Tabibim, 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 ishqingda mana dorman. Gaplashib o'tirsam, termulib o'tirsam, yonginangda oshig'ing bo'lar, yoyilib o'tirsam. Tabibim, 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 erkalatib duysan habibim. Tabibim, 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 ishqingda mana dor bo'laman. Tabibim, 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 erkalatib duysan habibim. Tabibim, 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 ishqingda mana dor bo'laman. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, sanni olib ketgani keldi. Sanga berib shirin va'dalar, sana o
Aylarga ketayman Sen canımga tekdin Sen hatiyindagi gap sözler Şaharını kestin Kışlaktan kelip gül yüzler Endi kimdir upsa agar Laplarini bollaridan Olay agar vazgeçemem Kışlağım en sallaridan Kızmın çabuk Şaharlik olup gitti Tentak çamanı Koşketlerge gitti Kimga dardimni aytayman sevgini yekisin qaylarga ketdi qo'zmon chog'im shaharlik bo'lib ketdi tentak chammani toshkentlarga ketdi endi kimga dardimni aytayman sevgini yekisin qaylarga ketayman harbiyda qarday sharila edi balarroq qattiqroq Salomat bo'ling. Ferozbek Qurbonov. Rahmat. Yoqyaptimi konsert? Bu. Bo'ldi, bo'ldi hozir. Kimdir shu yerda bolasini yo'qotib qo'ydi. U bolachani ichki ishlar xodimlari darvozaning oldida ushlab o'tiribdi. Izlab yurgan bo'lsa xabar berib qo'yinglar, maylimi? O'sha tomonga boramiz. Kim yo'qotib qo'ygan bo'lsa bolasini merisalar ushlab o'tiribdi. Borsa berib yuborishadi. Eshitdinglarmi? Davom etamizmi? Qaysi qo'shiq bo'lsin? Endi bu yerda sizlarning bayramingizlar, bolachalarning bayrami, to'g'rimi? Siz bayramingizmi? Kimning bayrami? Bizni. Qaysi qo'shiq bo'lsa? Bolajonlar? Bolajonlarni o'zim aytib bersam bo'ladi-da. Kirisiz. Kim qo'shiq aytishni biladi? Tabibimda aytdik-ku, yana aytingmi? Munday degan joy yoqdimi? Uch marta aytadi bugun, aytaman hozir. Kim qo'shiq aytishni biladi oranglarda? Qo'l ko'tarib qo'ying. Kim? Keling, keling, mana bu yerga keling. Yaxshi aytsangiz, keyin sahnaga chiqarib olaman. Keling, bir kishiga, uch kishi kelsin. O'shalardan qaysi biri yaxshi aytsa, o'shani sahnaga chiqarib olaman. Lekin o'shalarni hozir birdan chiqara olmayman. Sizmi keling? Qaysi qo'shiqni aytasiz? Bo'ldi, bo'ldi, bitta-bitta chiqmay turing, chiqmay. Pastda aytamiz, odamlarga yoqsa keyin chiqamiz-da. Endi hammani chiqaraversam bu yerda bo'lmay qoladi. Qaysi qo'shiqni aytasiz? Yalala bobo. Yalala bobo'ni bilasizmi? Aytsinmi yalala bobo'ni? Ayting, mana bu yerda turib oling. Bu yoqqa qarab ayting, odamlar qarsak chosa keyin chiqarib olaman tepaga. Suvdan ko'tardim ko'za, ko'zada oltin g'o'za. Suvdan ko'tardim ko'za, ko'zada oltin g'o'za. Ko'zay g'o'za qo'limda, yalala bobo, yalla. Ko'zay g'o'za qo'limda, yalala bobo, yalla. Sotuvchilardan dasmol, tuquvchilardan yazmol. Sotuvchilardan dasmol, tuquvchilardan yazmol. Dasmola gazmalar, chepacha zanjir, anjir shunday ichinday ko'zay g'o'za. Bo'ldi, bo'ldi, ko'za g'o'zani qo'yib turing hozir, cho'zilib ketyapti. Keling, qaysini aytasiz? Siz ham shunimi? Yo'q. Qaysi? Qizg'aldog'im? Aytsinmi? Agar siz aytgan paytingiz ot chiroyli aytsangiz, odamlar qarsak choradi. Odamlar qarsak chosa tepaga chiqarib olaman. Maylimi? Qizg'aldog'im qirdan bo'lib yashonangdan. Kakilyaysam yerdan buray tosh oynangdan. O'ksib-o'ksib turganingda o'zim borib. Peshonangdan opay desam peshonang yo'q. Qizg'aldog'im qirdan buray koshonang yo'q. Kakilyaysam yerdan buray tosh oynang yo'q. O'ksib-o'ksib turganimda o'zim borib. Peshonangdan opay desam peshonang yo'q. Qizg'aldog'im sen ardog'im og'inchog'im qizg'aldog'im. Bo'ldi qo'ying qizg'aldog'im qizg'aldoq bo'lib ketdi. Yoqsa qarsak chorasiz. Bu qiz aytsinmi? Yaxshi aytadimi? Keling, bir tomonga qarab turib oling. Siz nimani aytasiz? Ona haqida. Ona haqida aytar ekan. Eshitasizlarmi? Onangiz bayramga pul berdimi o'zi? Ha. Bermasa ham aytaverasizlar sizlar ona haqida. Keling. Hofiz qo'shiq aytsa kuy chalib, yuragimda sevinch to'lganda g'uborlarim ketar tarqalib. Ey onam bilan raqsga tushganda men ham sozu torim bilanmas. Guldan go'zal yorim bilanmas, o'z o'zimga qilarman havas. Onam bilan raqsga tushganda munis kinam
duva goyim meni aftob jamal aftob ro'yim meni bo'ldi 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 o'g'il bolalar yo'qmi? İyi, iki. Çıkar bari hadi şunu. Qayerdan keldin? Qayer? Burtaydan. Burjoydan? Burtaydan. Burtay? Qayerda u? Katta qo'rg'ondan kelibdi qarsichalar, katta qo'rg'on ustxonchasiga qarsichalar berish bo'lgan. Nimani aytasiz bizga? Soyasidan. Dadamni soyasidan aytasiz-a? Qani bitta dadam uchun qarsichalar qo'yinglar, bor bola qani chiroyli aytar ekanman. Ayting. Turibman qaddim kerib g'urur to'qoyasida yuribman davrim surib dadamni soyasida ravon umr yo'llarim gulzorim kesollarim ko'kkaytar qo'llarim dadamni soyasida dushmanga g'or bo'lmadim do'stlarga zor bo'lmadim yashnadim hech so'lmadim dadamni soyasida dushmanga xor bo'lmadim do'stlarga zor bo'lmadim yashnadim hech so'lmadim dadamni soyasida dadamni soyasida dadamni soyasida dadamni soyasida dadamni soyasida on ismingiz nima? Shahriyor. Qani dadangiz bilan keldingizmi? Kim bilan keldingiz? Dadam bilan keldim. Qani dadasi bular? Ha, shu yerda bitta qarsichalar qo'ylash akamga mana. Sahna orqasi yig'lamayapsizmi ish qilib? Rahmat, dadalarimni sog' tushirib yuboringlar. O'ynasanglarim bo'ladi. Bo'ladi, hozir keyin, keyin yana maylimi? Aytsin. Ki, ki. Bu sizlarni xafa qilmaymiz. Qaysini aytasiz? Yo, yo, shu yerda tur, aytavering. Qaysini? Boy chichagim. Boy chichagim bitta qarsichalar, men yaxshi ko'raman boy chichagimni. Eşe de oturur iyiydi, ayeti beri. Yoksa onu çıkar olamaz adamlara. Bay çiçekim karı kaş, bay çiçekim. Boğlarımga saçılgen, bay çiçekim. Bay çiçekim karı kaş, bay çiçekim. Boğlarımga saçılgen, bay çiçekim. Çırayını görüp ben ziyip kaldım. Kullum etmesine kıyıp kaldım. Buldu, buldu, buldu. Bay çiçekim bahar keseyi tersiyedim. Aile mi? Birinci iyon. Xalqaro bolalarni himoya qilish kuni barchalarga muborak bo'lsin. Konsert dasturi davom etadi. Faqat sizlardan iltimos qilamiz, turgan joyimizda o'ynab, raqsga tushib, qo'llab-quvvatlaymiz. Sahnada Ishqon farzandi, shovoz xonanda Ferozbek Qurbonov sizlar uchun kuylaydi. Qarsa kelish eshitilmayapti. Nima aytasiz birinchidan bizga? Muhabbat nechiga kirdingiz? 12-ga. 12-da muhabbatda siz ayting mana kerak. Muhabbat sen ko'ngil ardog'im. Ishqning ko'chasida qizil yanog'im. She'r yozay desam yo'q titrar barmog'im. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Keling, bitta qarsichalar shunga chiqing. Chiqing, chiqing, chiqing. Qarsak bo'lsin shu qizga. Ismingiz nima? Bahora. Qayerdan keldingiz? Mehnat Rohatdan. Qayer? Mehnat Rohatdan. Qani mehnat rohatingda bormi? Uch kishi bor ekan menga. Ayting, Muhammadga bitta chola bering. Faqat oxirigacha emas, mayli bir kuplet aytamiz. Marhamat. Muhabbat ne desang ko'ngil ardog'im. Ishqning ko'chasida qizil yanog'im. She'r yozay desam yo'q titrar barmog'im. Qarsak bo'lsin. Rahmat. Yulduz Usmonovni yaxshi ko'rasizmi? Rahmat. Bitta tushib olasiz chiroyli qarsaklar bilan bu tomonda mana bu yerdan sekingina shu ayizni yo'qotib qo'ymang, keyin siz ham yaloq yurmaylik. Ferozbek Qurbonov kuylaydi. Hojonalarimiz sog' bo'lsin. Bo'ladi, hozir yana. Shoqidan ketamiz.
o'ylaymiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Marhamat. Marhamat. Siyer ya arsa, ala giz boy boy boy, kara giz boy boy, ala giz gel ver hey, hadi gayraşlar merhamet. We'll be right back.
بوتر نیا کی پرین آی زدن بر گونچه چرایی واق بوتا بوتر نیا کی پرین آی زدن بر گونچه چرایی Bir umur gezin yanı Ozu şirin, sozu şirin şu kızdı Ozun bulay bir umur gezin yanı Vardı kebuter, niya ki peri Ay yüzü dilber, bunca çıraylı Vardı kebuter, niya ki peri Ay yüzü dilber, bunca çıraylı چرایلی خرسه گیلر فیروز بی خروانف رحمت ساس و ریز آمون یا خیبتون با؟ نیگه رقص که چون میبسیلی بومسی؟ حاضر بنده اقلیمز کم من بالاچلان قوی وارسیلر کی اینگیز چکم پیتی ده کم چرا رقص که چونده من شوی که چکر اولیمون برگه من شده اوینم دوران خسره ده بولده ما؟ حاضر من فیروز آکیم خوش را باده مخلی سکی گن خانه چکر والی اینچی بیقه؟ برو توینو اتکز گنه کن فیروز اکیم توییم اوت کسیم تا خوشی قایی تمام فیروز اکیم مردی یابد کیری اسم ازدیم با؟ حیات بیت خیردن کیل دیست؟ توش را باتتم نمه ایتو بیرست بز اگه؟ یامگرلرده ایه سکرمه ایتی نه؟ سکرمه ایتو چکیت از بیاخه یامگرلرده دیگه خوشی قایی تو بیرکن یاشیز نیچی ده؟ یامگرلرده تونم بل مادم من دیدم دیگنن ریکن خوشی قایی تی یام دیده تویم مثلاً تویش لاس شم محمد تان دیده مثلاً بو باشه تون دیده بیشان نم باشه مزایت بویم و سیدا باشه رحمت آه 085 افتادم نیکسی افتادم ولی گسی 300 300 خرچ شغلی نه یادم آلر کیست که میگه شوده باشه. دوام میتونم از ما. آن این دست صحنه گه شتوان تو ما را تانقلی باش دوچه. بزن خام کیست میمیز مراد جان احمد چرایل خرسگیلیم داور ما از که تاکید کردیم از کاتورا بسوند. شومن شو ولاده حاضر. مرحمت. السلام علیکم عزیز قدر دولت شتوان لیکلر همه یکشمه. مراد جان لارم از کالا ویرس پارچه پارچه آن بایرام بلند چین قلب میزن تبرگلیم از کوب وقت لاری زامیم از بیت چرایل خرسگیلیم بلند کیفیت لاری بلو آلشیم از کریک. کیفیت لارم از آلو. اجتماعی ترمکه کرمه دیگه آدم بوم است کریم اش آرامزه اش تیک توک اینستاگرام تلگرام فیسبوک هم اصلا بار هم مده البته که منشو یورتو مزه فرزنده اشتهان فرزنده اورتا آسیا بویچ تیک توک پلتفرم است اکنون چورنده تر دیگه بر یارم میلیون پات پیس چیکی بار چرا لی کارسگلر از من رشید شیخ که نباد نبرم مرحبا باش شکلی باش اردم السلام علیکم اشتخان اکیلا توخت ایلا من تبچکم گه قرم ایلار یوسم گه قرم ایلار باش قطن اشتخان دیگن نبردن دوب کترنم السلام علیکم اشتخان یخشون اسلار اکیلا توزوم اسلار قلپاق چویده قاب کتن کچر اسلار توزوم اسلار بولا جانلار همه ایلاله بگنگ بیرام بلن تبرگ لیمن آتان ایلنگ بختگه اویل ازول ایلنگ بختگه ساو بولینگلار یورتمون استنچ بوسون، آسمانمون مسافا بوسون. مین هم میداد در رشته گه، سس توشکین دم من توش، مین خنکات توشکین مین اشتهان دم من، اشتهان دن. اوغلر، تزوم مسلر، اشلر جای دم من. سنت کرده کلیم سلام مالیکم. هکل جود لعین خدا فایز برگه بیرون. تزوم مسلر،
Admin man. İstiroy soruq turasiz. Tuzumuzlar. Hozir bitta o'yin o'ynaymiz mana shu yerda. Meni kim qayerdan qaysi platformamga podpiska bo'tgan bo'lsa, har bitta odam boshqa 20 mingdan so'm pul tarqatib ketaman. Boshlaymizmi? Akasi bitta ashula qo'yib turasiz. DJ'miz bormi? Shug'roq ashula. O'yin qizish uchun. Hamma telefonni ochamiz. Menga ko'rsatasizlar. Kim meni TikTokimmi, Instagram kim podpiska bo'lgan bo'lsa, 20 ming so'mdan pul berib ketaman. Boshlaymizmi? Ha? Qani ketdik. Rashidcha, 20 ming bering. Yo, siz podpiska bosmayapsiz. Podpiska bosgan odamlarga podpiska, Instagram, TikTok, YouTube farqi yo'q. Qo'shiq, hoppa! Rashid desa podpiska bosa oladi. Ismini aytmayman-da, ismini aytmayman. Marcelo, bayram kayfiyat bormi? Go! Qani kim podpiska bosgan? Kim? Kim? Bormi? Bormi? TikTok, Instagram farqi yo'q. TikTok, Instagram farqi yo'q. Nega girmam? Hoppa! Voy, yigirma ming bering opaga. Ismini aytsa tovon qo'yadi-da, ismini aytmayapman shu uchun. Vop bilan. Endi sizlar ko'p pul topasizlar-u bilan odamlarga yo'q. Sizlarda to'y bor-da, tushuninglar. Qani bormi? Podpiska Instagram, TikTok farqi yo'q. Bormi? Podpiska tashlaganlar. Obunachilarim bormi, obunachilarim? Bormi? Anaqa odamlar ko'rsatdi. Aka keling bu yoqqa, keling. Kelinglar bu yoqqa. Bosdi. Beringlar, beringlar. Stop. Stop akalar. To'xtanglar. Hoppa. Mana shu 200 ming katta surpriz. Pul tugadimi bunisi? Tugadi, davay. Ketdi. Tugagandan keyin o'ynaymiz bunisi. Go. Ashula. Ishqon. Ha, ishqon. Ishqon. Подписка, видео на курсе от вас. Ой-ой-ой, майдана масса, майдана масса. Посыл, посыл, бери. Бери, я шуру. Стоп, стоп. Акелер, кулымда 200 мин сумпл. 200 мин сумпл. Аке пул тугады. Пул тугады, аке, джан. Кулымда... Подписка, боска, музыка, видео скеремас. Видео, нама, гурат, подписка. Opa, siz nima deyapsiz? Podpiska bosing. Qaranglar. Qaranglar. Mana 200 ming so'm pul qo'limda. Sizlarga akalar bitta savol beraman. Kim o'sha savol to'g'ri javob bersa, birinchi aytgan odamga 200 ming so'm berib tushib ketaman. Maylimi? Agar yana yoqib kelsa, yana bir 1 million o'ynab olamiz endi. Gif. Bu joy gif konkurs. Qaranglar. Bundan meni kuzatuvchilar bo'lsa agar biladi. Bundan 20 kun oldin qaysi davlat bilan battle o'ynab, kimni sochini kalga bordim, ismini to'liq yo'q. Ismini to'liq davlatini aytasizlar.
kim bilan battle o'ynab sochini kalga olib jo'natib yordim. Ismini? Ismini? Sampon, yo, ismini? Qaysi davlat ismini? Bundan 20 kun. Yo. Qaysi davlat bilan battle o'ynab sochini kalga olib yurtiga jo'natib yordim? Kim? Qirg'iz kim ismi? Sap yok. Adaş yapsınlar. Kırgızmaz. Kırgız kim? Kim ait düşünün? İsmi kim? İsmini topuyla 200 bin ismi kebir hemen. İyi firmge uşa günü Uzbekistan boyunca 45 bin adam kirgen. Kim? Yo. Doğru. Kazakistan'dan ismini mi uşa bulanı? Sampo, unnusu, yine bittası. Nakol kasbor boynu da. Kim? Yok, Firuzmaz. Kozog'istonlik kozog bola. Eslaylar. TikTok'a kirsaylar ham top. Kim? Yo. Kim? Jon Polat? Yok. Kim? Yok. Kim? Yo. Bosh harfini aytaman, A'dan ketadi. A! Ansar, mana qarsanglar bo'lmi bitta musiqa. Go! Hoppa! Hoppa! Chori go! Qarsan! Hoppa! Davla! Sizlarga savol. Meni tug'ilgan yo'lim qaysi viloyat, qaysi tumanda tug'ilganman? A? Kim aytdi? Nechinchi yil? Yo, yilini. Qayerdan? Mana mash qiz topdi, mash qizga mang. 1998 Safa Xo'ja qishlog'ida mana. Bitta qarsilar, bitta cho'l qo'yla bo'ldi. Yana o'ynaymiz bir. 5-chi. Bo'ldi. Akalar, eshitinglar, yaqinda yangilik qilaman. Ushtxonga 3ta Nexia 3 olib kelyapman, giftga. Instagramdan o'zimni Ushtxonim uchun moshin qo'yaman konkursga. Tushunyapsizlarmi? Hamma meni TikTokdan shartlari oson. Men o'ldirgan odam o'ldirish kerak. 3ta Nexia 3 qo'yaman Ushtxonga faqat. Ushtxonning odamlari. Kim podpiska bosmagan bo'lsa bosamiz. 5 avgustda o'yinga start beraman. O'yin halol. 3ta moshin qo'ylar. Instagramga ham, TikTokga ham podpiska bosasizlar, o'yinni boshlaymiz. Hammalarga rahmat, Ushtxon! Yildiroz olishinglar, Rashid Sheikh, Ushtxon farzandi, tarixli blogger, TikToker. Ko'pchilik tanisa kerak, videolarni bir marta bo'lsa ham ko'rganlar bor. Davom etamizmi? Ustoz, tayyormisiz? Ha, qo'shiqlarimiz tayyormi? Bo'lmasa, hozir yana boshqacha battle bo'ladi, kelinglar. Hozir Feruz akamdan men shu qo'shiqlar iltimos qilaman. O'zi park yakuniga yetyapti, shuncha o'ynab qolinglar. Kim chiroyli raqsga tushdi bolachalardan, shu yerga chiqarib yuboraman, maylimi? Kelin, tayyormisizlar? 1, 2, 3, chiroyli olqishlar. Feruzbek Qurbonov. Yes, sahat. Endi yo. Samarqancha bo'lar ekan-a? Samarqancha so'raganda, Samarqancha. Samarqand Buxoro. Azizbek Durrom bitta qarsakinglar. Chalib qo'yinglar, sozandalar. Do. Abbosjon Duxol mana. Ozarbayjon dovullarini chiroyli qarsak chalib qo'yinglar. Jonli bo'ladi, Samarqancha bo'ladi. Orqadagi hamma taniymiz, ha? Rahmat. İpidilam basam bobo, jonam basam bobo, dilam basam bobo, jonam basam bobo, larzon bobo, jumon bobo, larzon bobo, jumon bobo, ya budas yakina budas yakiba va kayfi budas.
qashqar ovr shatsarov basara gut qalpoq basara gut qalpoq yak budas yakina budas yak bobo keyfi budas yak bobo keyfi budas budas sano buyas safer basarash gut qalpoq bobo yoqdas quruz bos quruz ashmush qandor quruz quruz dilange zota sotu gulang dilam basam bobo jonam basam bobo dilam basam bobo jonam basam bobo lar son bobo jumo jumo bobo lar son bobo ana jumo jumo bobo
sabır qilin yuragim tuk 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 uradi doirachi bumba bumba qiladi yuragim tuk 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 uradi doirachi bumba bumba qiladi bumba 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 yak tuk sey chom Papanın gül balası, papanın efsane can papanın gül balası, papanın efsane can papanın.
bolasın. Sağ olun ilerim. Hani bir de şagirdimiz var. Azat. Bir de aşırı öyle bilirsin. Kiyen Fayoz aytadi mana. Rahmatimiz Firuzbek Qurbonov aka. Firuz aka biz bir shogirdlari bor. Ozodbek Tirkashev o'zimizni Ishtixondan bitta chiroyli qo'shiq aytmoqchi. Ana undan keyin davom etamiz. Yoqyaptimi o'zi? Vizitka so'raganlarga mana Instagramga Firuzbek Qurbonov deb yozsanglar chiqadi. Endi vizitka yo'q. Bo'ldi, keyin aytaman. Ozodbek tayyormisiz? Sizga hozir qarzga qarsaga olib beraman. Oqlab ketasiz keyin. Bitta qarzga chalib beraman shu bolaga. Yoshda, lekin yosh bo'lishiga qaramasdan juda ham bir chiroyli ovozi bor. Viloyatda, respublikada birinchi o'rinlarni qo'lga kiritib, mana xudo xolasa san'at oliygohiga laureat bo'lib turibdi. Bitta chiroyli qo'shiqlari bilan hozir barcha bolajonlarni o'zi qatori bolalar tabrirlaydi. Ozodbek Tirkashev. Marhamat. Qarsak chalib chiqing. Sahna orta xizmat qilgan Sanjar akamga ham, ana Amanov video studiyasiga ham rahmat deymiz. Oxir video kerak emas. Muzikantlardan aytib jonli jonli bo'lsin. Siz jonli. Da, da, bari geç. Assalomu alaykum avlon bor, ishtixonliklar. Barcha bolajonlarimizni bugungi bayrami bilan tabriklaymiz. Sochlaring sumbul, ko'zlaring qora. Yurakni tilab qilding ko'pora. Sochlaring sumbul, ko'zlaring qora. Yurakni tilab qilding ko'pora. Nozlaring dilimni, nozlaring dilimni, nozlaring dilimni o'rtar tobora. Qarasang qarab qo'y hajjoningdan. Qarasang qarab qo'y hajjoningdan. Parishon xolima bormu iqbolim. Yuzlari oy, lablar bolim. Parishon xolima bormu iqbolim. Yuzlari oy, lablar bolim. Yor bo'lib mana, yor bo'lib mana, yor bo'lib mana bir bor xolim. So'rasang so'rab qo'y hajjoningdan. So'rasang so'rab qo'y hajjoningdan. Joningdan, hajjoningdan. Yez dolan kafe restoran papanın gül balası. Yez dolan kafe restoran papanın gül balası. Papan olmayıp senin can papanın gül balası. Papan olmayıp senin can papanın gül balası. Selimen müşaklak du acilemişem bilmemişem. Ele de indin ya can uzuma gelmemişem. Eziyet çekme yitme yursu tuta ölmemişem. Nesimi sirneyim han papanın gül balası. Nesimi sirneyim han papanın gül balası. Sudan köterdim köze, köze de altın goze. Sudan köterdim köze, köze de altın goze. Köze yuguze kolumda, yalala baba yal. Köze yuguze kolumda, yalala baba yal. Satuvchilardan dazmol, tuquvchilardan gazmol. Satuvchilardan dazmol, tuquvchilardan gazmol. Dazmol gazmol, archa yu parcha yu zanjiru anjiru shimni uchun. Köze yuguze kolumda, yalala baba yal. Dazmol gazmol, archa yu parcha yu zanjiru anjiru shimni uchun. Ko'zay yo'g'iza qo'limda yalala bobo yalla. Cho'ponlardan ayron, gulzorlardan rayhon. Cho'ponlardan ayron, gulzorlardan rayhon. Ayron u rayhon u dazmol u gazmol u archa yu parcha yu zanjir u anjir uchunni uchunni. Ko'zay yo'g'iza qo'limda yalala bobo yalla. Ayron u rayhon u dazmol u gazmol u archa yu parcha yu zanjir u anjir uchunni uchunni. Ko'zay yo'g'iza qo'limda yalala bobo yalla. Yalala bobo yalla. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat Ozodbek Tirkashevga. Yaxshi bo'lyaptimi konsert? Lekin mana chiroqlarni o'zi dalolat beryaptiki, bizani vaqtimiz tugadi. Biz sizlar bilan ertalabgacha konsert qo'yish xohlardik, lekin ana
ma'muriyatlar bor. Shuning uchun bugungi bayramni tashkillashga yaqindan yordam bergan Ishtixon tuman madaniyat turizm bo'limiga bitta chiroyli qarsak chalib beringlar. Qattiqroq ochalinglar. Ustozimiz Feruzbek Qurbonovga alohida qarsakinglar. Hamisha farzandlar baxtiga onajonlar, onajonlar baxtiga farzandlar sog' bo'lsin. 1-iyun xalqaro bolalar kuni muborak bo'lsin. Yaqin daqiqalarda ozgina kayfiyat ulashgan bo'lsam xursandman Kamina. Oybekjon Ro'ziyev sizlar bilan bo'ldi. Yaxshi kunlarda, yanagi bayramlarda sizlarni ham yaxshi kunlarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.